Assalomu alaykum. O'quvchilar, Niva mashinamizni hozirlarga chetgina narxda qo'yib beraman. Sababi Instagramda 30 mingta bo'lsak, kichkinagina arzon qilib mashina qo'yib beraman degan. Shu Nivani bitta videosi 130 ming, bittasini 150 ming, bittasi 40 ming bo'libdi. Okalar, Niva mashinasi qidirgan do'stlarga shu video yuborib qo'yinglar. Xudo xohlasa mana mashina yurib turgan holatda mashinamizni bir qator xatovoylarga qarab olasizlar. Mashinamizni narxini sizlar maza qilib minishinglar uchun kimgadir shu mashina xizmat qiladi. Uchastkasida, uyida nimadir kamchiligini xudo xohlasa bitirib beradi. Hozir kech bo'lishiga qaramasdan, Instagramga qarasam 32 mingta podpischik bo'lgan ekan. Shunga shu mashinamizni narxini sizlar maza qilib minishinglar uchun like bosib qo'yinglar. $999 ga berib yuboraman. Mashinamiz yurib turgan. Kelasizlar, dokument bo'laveradi xudo xohlasa. Xo'p, so'raganlar uchun mashinamizni razzatkasi bor ekan, kardan yo'q ekan, oldi tortmas ekan. Hozir uni ham videosini agar olish iloji bo'lsa olib qo'yib qo'yaman. Mashinamizni kelib minib ko'rasizlar. Mana shu holatda ertalab ham bitta video qilishga harakat qilaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, like, podpiska bosib, shu videoni qidirgan do'stlaringizga yuborib qo'yinglar. Hammaga rahmat.